Yosh kadar mehrining nuri dunyolarda unutmas buni gullar soching shirin iforlar bul onam tug'ilgan kuni yosh kadar mehrining nuri dunyolarda unutmas buni gullar soching shirin iforlar Aldır başlar, başımda gülüyor Bahtım kırık, aklidir kanot Aziz canım, olsunlar olmaz Aldır başlar, başımda gülüyor Bahtım kırık, aklidir kanot Aziz canım, olsunlar olmaz Canım, ona canım, mehribon, canım, ona canım, mehribon, Aldır başlar, başımda gülüyor, bahtım kurur, bahtide ferman, aziz canım, olsunlar olmaz. Başımda gülüyor, bahtım kurur, bahtide ferman, aziz canım, olsunlar aman. Zaten ettim ben Kazakça koşma ettim. Hadi Kazak. Böyle bir bırakacağım oğlum. Avvalambor assalomu alaykum deymiz barcha mehmonlarga hamda mezbonlarga barchani tabriklaymiz. Bugungi quvonchli kunlar bilan, shukrona kunlar bilan tabriklaymiz. Bugun Fayz tabriklash agentligi jamoasi mana shunaqangi fayzli xonadonga kelishimizdan maqsad bugun Ortiqul onamizni shukrona kunlari bo'layotganiga onajon tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Dunyo turguncha O'ktam akamizni ham tabriklaymiz. Quvonchli kunlar bilan, shukrona kunlar bilan tabriklaymiz. Onajon, syurpriz tabrik kimlarni o'qidan deb o'ylaysiz? Albatta, farzandlaringizni, barcha o'g'illaringizni nomlab tabriklaymiz. Obi akamni, O'tkirbek akamni, Toshkentdagi farzandlaringizni hamda keliningiz Gulmira opani nomidan tabriklaymiz. Fazilat shoira qizlaringizni nomidan tabriklaymiz. Bitta qarsilar bilan qo'llab qo'ysa tabriklaymiz. Barcha farzandlaringizni nomidan tabriklaymiz, onajon. Tabriklaymiz, keliningizni, farzandlaringizni nomidan tabriklaymiz. O'g'illaringiz Toshkentda ekanlar. Farzandlaringiz bilan gaplashgandik. Onajoningizni shukrona kunlari bo'lsa, qanaqa tilaklaringiz bor? Nimalar deb tabriklasak bo'ladi deb so'radik. Shunda farzandlaringiz aytayaptiki, ukam, bugun bizlar uchun eng muhim va eng qadrli kunlardan biri deyapti. Bugun bizani mehribonimiz, farishtamiz, onajonimizning shukrona kunlari. Avvalambor tabriklaymiz, quvonchli kunlar bilan deyapti. Avvalambor onajonimizga hamda dadajonimizga uzoq umr tilaymiz bizlar deyapti. Sog'lik, omonlik tilaymiz. Muhimi sog'lik, hech qachon kasal bo'lmaslar deyapti. Hamisha bizani farzandlarning yonida sog' salomat bo'lishdan xohlaymiz deyapti. Va ular aytayaptiki, onajon, onajonimizni, dadajonimizni bizga bo'lgan mehribonligini, g'amxo'rligini aslida qanaqangi so'zlar bilan ta'riflab bersak ham kam deyapti. Ularning mehribonligini aslida ta'riflab berish qiyin deyapti. Lekin shunday bo'lsa ham, bugungi quvonchli kunlarida o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz deyapti.
Shunda so'ragandim farzandlaringizdan qanaqangi minnatdorchiligingiz bor onajoningizga, dadajoningizga deb. Shunda akamni aytayaptiki, avvalambor rahmat aytaman onajonimga va dadajonimga. Bizlarday farzandlarni dunyoga keltirganliklari uchun va o'stirganliklari uchun rahmat aytaman deyapti. Bizni hamisha qo'llab-quvvatlab, bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatganliklari uchun rahmat aytaman. Bizga hayotdagi eng chiroyli tarbiyani berganliklari uchun rahmat aytamiz deyapti. Farzandlaringiz aytayaptiki, hozirgacha qanaqangi martabalarga, qanaqangi orzu maqsadlarimizga erishib kelayotgan bo'lsak, bularni hech biri o'zidan o'zi bo'lib qolmayapti. Bularga sababchi insonlar bor. Ular albatta dadajonimiz bilan onajonimiz bo'ladilar. Chunki avvalambor bizani dunyoga keltirdi, voyaga yetkazdi. O'zi yemay yedirib, o'zi kiymay kiydirib, hayotni har qanday qiyinchilik kunlarida ham, sinovli damlarda ham o'zlarini o'ylamasdan faqat farzandim, bolam, chaqam deb yashab kelgan insonlar. Nasıl aynadan tushib keldingmi? Bizga rahmat aytamiz farzands uchun. Farzandlaringiz juda ham yaxshi ko'rar ekansizlarni. O'ktam aka, ortiqlarni o'g'illaringiz, qizlaringiz, keliningiz juda ham yaxshi ko'rar ekan. Bugun xursandchilik kuningiz. Shukrona kunlari onajonimizni xursand qilish niyatida sizlarni farzandlaringiz. Ular aytayaptiki, ukam deyapti, biza mana shunaqangi halol, oqko'ngil va mehnatkash insonlarni farzand ekanligimizdan har doim faxrlanib kelganmiz deyapti. Lekin ba'zida shunaqa paytlar bo'ladi, onajonimiz xafa qilib qo'yadigan paytlarimiz bo'ladi, qattiq gapirib qo'yamiz, xo'p deymiz, u aytganlarini qilmay qo'yamiz ba'zida deyapti. Agar ko'ngillariga tegib qo'ygan bo'lsak, bugun barchasi uchun kechirim so'raymiz. Va har doim shuni xohlaymiz, onajonimizning ko'zlaridan hech qachon ko'z yoshlari oqmasin, yuzlaridan kulgu tabassumlar arimasin deyapti. Umrlari uzoq bo'lsin, o'zlari ehtiyot qilsinlar deyapti. Shu kungacha faqat farzandim, bolam, chaqam deb yashab kelayaptilar. Endi e'zoz va e'tirofga yashaydigan paytlari keldi. Endi biz harakat qilamiz, biz mehnat qilamiz, onajonimizning ishonchini oqlash uchun, yuzlarini yorug' qilish uchun deyapti. Onajonimizni ham farzandim, bolam, men sen bilan faxrlanaman degan bir og'iz shirin so'zlarni eshitish uchun biz jonimizni berishga tayyormiz deyapti. O'g'illaringiz, qizlaringiz juda ham yaxshi ko'rar, ularning vaqtiga hamisha sog' bo'ling. Sizni vaqtingizga farzandlar, nevarlar hamisha sog'-salomat bo'lsin onajon. Tabriklaymiz. Bugun xursandchilik kuningiz. Farzandlaringiz bilan gaplashganda aytayotganda, ukam, bizning onajonimiz juda ham bebaho insonlar aslida. Juda ham mehribon insonlar, juda ham farishta, halol insonlar deyapti. Aslida nima deb ta'rif bersak ham kam, gapirsak tabriklarimiz juda ham ko'p. Soatlab, oylab, yillab gapirsak arziydi deyapti. Lekin shunday bo'lsa ham dilidagi rahmatnomalarni bitta tabrik she'rlariga ham ko'chirib ruxsat bersangiz, o'g'illaringizni, qizlaringizni, keliningizni nomidan shu tabrik she'rlarini ko'p eshittirsin. Duolar qildingiz iqbolim tilab, halol yedirdingiz boshimni silab. Baxtga yetishimga o'zingiz sabab, rahmat sizga ona, rahmat onajon. Men deb yashadingiz o'tkazib umr, uyqulardan kecha tutqazib huzur. Borligingiz uchun Allohga shukr. Rahmat sizga ona, rahmat onajon. Biz sabab halovat bilmaganimsiz, bizning ertamiz uchun tinmaganimsiz. Har qachon yonimizdan jilmaganimsiz. Rahmat sizga ona, rahmat onajon. Yaxshi kunlar hamroh biz bilan bugun. Baxtim butun, shodlik, quvonchim butun. Mehnatingiz uchun, barchasi uchun. Rahmat sizga ona, rahmat onajon deb yozgan farzandlaringiz. Bitta qanday bo'lsa, farzandlaringiz nomidan sizga ajoyib bitta tanomlar bo'ladi. Yaqindan taklif qilib, barimiz do'st tabriklab qo'yishimizni onajonimizdan ham tabriklaymiz. Mehmondan tabriklab qo'yishlar. Mening aziz umidvorim, marhamat, tabriklaymiz. Suyanganimdan xumorim, o'zimning onamdir. Mening aziz umidvorim, o'zimning onamdir. Suyanganimdan xumorim, o'zimning onamdir. Menga oldinlar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, o'zimning onamdir. Menga oldinlar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam
bilmagan Allah'ım tinim bilmagan Hiç kimlerden kam kılmagan Ko'zimning nuri onamdir Yon binamdan hech jilmagan Allah'ım tinim bilmagan Hiç kimlerden kam kılmagan Ko'zimning nuri onamdir Menga oltizlar kerakmas Menga dunyolar kerakmas Baxtimga onam bo'lsa bas Ko'zimning nuri onamdir Menga oltizlar kerakmas Menga dunyolar kerakmas Baxtimga onam bo'lsa bas Ko'zimning nuri onamdir Rahmat. Yana bir bora tabriklaymiz barchani qo'shni kunga murojaat tabriklaymiz. Kayfiyatlaringiz qanday? Zo'rmi, yaxshimi? Hamisha zo'r bo'lsin, kayfiyatlaringiz a'lo bo'lsin. Bugun farzandlaringiz xursand qilishyapti sizni. Xudo xolasa bugun 56 yoshga qarshi olayotgan ekansiz. 60 dan oshib, 70 ga yetib, 80 dan sakrab 90 bilan to'qnash bo'ladi. 100 bilan yuzlashganingizda katta yubileylaringiz ham mana shunaqa yaqinlarni, jigarlarni davrasidan nishonlash nasib etsin. Tabriklaymiz yana bir qo'shni kuningiz bilan. Hozir Toshkentdagi farzandlaringiz nomiga dil so'zlari yetkazdim, tabriklar. Lekin bilaman mana shu yerda siz farzandlaringiz, qarindoshlar yig'ilgan. Ularning o'zlarida ham tabriklar bor. Tilaklari bor bilaman, siz tabriklab qo'ydigan. O'zlariga mikrofonni bersam, yaxshi niyatlar bo'lsa, onajonimiz uchun yo'llab qo'yishlari mumkin. Keyin farzandlar ham davom qildiradi. Bugungi qo'shni kuni esdalik bo'lib qoladi. Marhamat. Artık kurduğun tuğval bölümüne tebriklimen. Kudayım oktan bilen tiyin kardeşim. Aktık çoluklar görüp. Baktlı bol yaşap oturganlarını sütürümen Kudayım. Hemşe. Yaxşı günler çok olsun. Yurtumuzda tinçlik olsun, sağlık salametlik, tinçlik olsun. Kudayım. Baktlı bolunlar. Artık kurduğun gün bilen tebriklimen. Uzak yaşa. İkram Ötken bilen tiyin kardeşip, ulu kızlarının, aktık çoluklarının rahatını görebilir. Bir yine şimdi yaxşı günlerge gelebilir. Artık böyle tebrikliyim. Ötken bilen tiyin kardeşip, aktıklarının rahatını görebilir. Yine hemşe toylarda gelip, yaxşı günlerge gelir. Tuğan günlerine tebriklimen. Her daim şu bu kızlarının, ferzentlerinin, şu aktıklarının erdağında, hürmetinde boğaysan. Şu senin mine tebrikle atağanlarına bağlarının, kızlarının tebrikle atağanlarına bizlere kıvançlarımız, kıvançlarına şiir verkemiz, her daim şiir bildirgeniz. Her daim ağzı bütçülükte, o daim uzak yaşa, sağlık salametlikte yürüyoruz. Doğan gününden tebriklimen. Hemşe kazandıran tunağında sağlamak olsun. Handaşım, candaşım, tuğan gününden tebrikliymen. Kudayın bergen yaşın mezmül yaşayasız. Şu ötemeken bilen şu kızlarınızın kızıklarını tengdey görüyorsunuz. Hiç kaçan gözlerinizden görmesin. Gözleriniz yaşlansa fakat kıvanç yaşları olsun. Aktık çavuklarınızla baş bulup şularının toylarını görüş nasip etsin. Ama vakt kıvançlı günlerinizde şerik boğaymış. Yaman günleriniz olmasın. Hiç kaçan yüzlerinizden tebessüm, leblerinizden kulgu ermesin. Balanızın baktına sağ olun. Ağabeyik, Ötkirbek, ökey sizlerden rahmet. Apanızda hürmet kılıp şunday tebrikleriniz için. Kudayım sizlerden ferzendlerinizden kaytsın. Bundan yaxşı savgalar deyip öyreysiz Kudayım. Apanız aldığınızda sağ boğay. Sağ boğay sizlerden tebrikliyim. Apay tuğan günleriniz bilen tebrikliymen. Rahmet sizge hemmesi üçün. Bizler de şu kichkina vaqtimizdan ukayda o'qishimiz uchun harakat qilib, hech kimdan kam qilmadingiz.
Rahmet. Sizlerden öyle ölgünçe minnetdarımız. Elimizde sağ olup, içimiz ağrımay. Her giyemizde külüp oynayıp oturmayız babam bilen teyin kadar. Uzak ömür, mezmurlu hayat dilemen. Hatta bugün tuğan kulansına tebrik etmekten. Ömrünüz uzak olsun. Elimizde bir deyip babamla oynayıp külüpçüler birgeysiz. Şu ökenlerden rahmet şoğlu abam silahı teşkileştirgen için sağ olsun elimizde. Xudayım. Ömrünüz uzak olsun. Yine ikinci anam. Tebriklemen tuğatınızdan. Ağzınızda sağ olun, bağlarınızda başlayın. Aktıklarınızın ağzınızda sağ olun. Her daim benim arkamda durup işimde, okuşumda yardım verdiniz. Rahmet etmez için. Bağlarınızdan kem kılmadınız, sizlikini yaxşı göremem. Bağlarınızın adından tebrikleymen, olar sizge yaxşı görgen, aytam idi bırak sizge yaxşı göredi. Atam bilen aldığımızda her daim size sağlamak getiriyorum. Mama tebrikleyemem. 100 yaşlarına kirgeysiz. Katta rahmat. Barcha aytilgan yaxshi niyatlar, tilaklar ijobat bo'lsin. Tabriklaymiz sizlarni ko'rib, barchani qo'shni kunlar bilan. Onajon, endi o'zizga mikrofonni bersam, qarindoshlar uchun, farzandlaringiz uchun yaxshi niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, o'zingiz ham yo'llab qo'yishingiz mumkin, marhamat. Ağaylar, hammasi sizlarga o'tirgan. Hammasine rahmat qilayim. Şimdi yaxshi kunda hammamiz birga o'tirmoq nasib etsin. İki oğlum Toshkentdaydi. Buni kutmagan edim. Sog' bo'lsam bo'ldi degan edim. Bugun og'zimda. Rahmat bolalarim. Xudoyim umrdan uzoq bo'lsin. Hamma vaqt sog' yuring oldimda. Sizlardan yaxshi o'tirishimiz bo'ldi. Oldimda sog' bo'lib, hech kimdan kam bo'lmay. Ertaga kelinimning tug'an kuni, Xudoyim tug'an kuni qutlug' bo'lsin. Umr jasim uzoq bo'lsin. Xudoyim shu bolam bilan teng qatnashib, hamisha shitib o'ynab kulib yurgaysan. Eldimizda sog' bo'l. Rahmat Ag'abek O'tkirbek. Gülmira seni tebriklaymiz tug'ilgan kuning bilan. Xudoyim seni yenangday hurmat, ehtiromga ega bo'lgaysan. Balalarından qaytqay, bir yağında şu Ag'abekni turtkiklab turgan sening minnatlaring. Aslında ana bundan ham yaxshisini loyiq. Xudoyim bundan ham yaxshi savoqlar qilavergaysiz. Sen ham sog' bo'lgaysan. Ata-enangning oldinda, apalaringning, yenangning oldinda sog' bo'lgaysan. Sizlarning quvonchingiz shu apam bilan ayapamning Atalardan baxtı, sizlerden kuvancınız, her bir kuvancınız şulardan baxtı. Xudoyim sog' bo'lgaysiz, uzoq yashagaysiz. Yüzlerge yetib yurgaysiz Ag'abek bilan teng qartayishib. Sog' bo'l. Katta rahmat aytganlaringizga tabriklaymiz yana bora barchani. Bugun biz ham tabriklaymiz kelayotgan shukrona kunlaringiz bilan. Hamisha yaqinlarni, farzandlarni, ota-onalarni baxtiga sog'-salomat bo'lishingizni tilab qolamiz. Tabriklaymiz. Ortiqlarni endi bugun katta bayram, xonadoningizda katta tantana, barcha yaqinlar yig'ilgan bitta o'yin davrasini ham qilsak nima deysiz? Shu qo'shiqlarimiz bo'lsa, barchani o'yin davralariga taklif qildik. Oxirida esdalik uchun suratlarga ham olib qo'yamiz. Keling, barchani o'yin davralariga taklif qilamiz. Marhamat. Sayın gülmüşler,
Allah'tan diledim düştün koluma, Hudadan diledim düştün elime. Yazdır baka hanım dinlerini, erkeledim sen çeşsene gülerini. Apalı gelmeye sıra köyüne, apalı gelmeye sıra köyüne. Yazdır alacağım dinlerini, erkeledim çeşsene gülerini. Azamdan çıktım aynı gömleken, ay bakana sığır yanı sığırken. Azamdan çıktım aynı gömleken, ay bakana sığır yanı sığırken. Gene kayaka gene giyinde, gözüme kayaka gene giyinde. Yastığa kaçam dinlelerinde, herkese kızı çizsene gülerinde. Ay gene. Şapur, hayatım. Elinde güne kim giymesi kadar, hatta kucaklasam sinene bakar. Elinde güne kıyafetine takar, kucaklasam sinene bakar. Birini içince damlara bakar, birini giy şekillere bakar. Yazdır alacağım dinlerinde, erkeler kız içistedim nerede? Azap verme yürekten, kıynan hanım gerekme. Bir gel düşken sure sure, prentamın prentam. Senden haber alamayım, canınımın aramayım. Beklerimde sanıp buldum yürekten. Hey, azap verme yürekten, kıynan hanım gerekme. Bir gel düşken sure sure, prentamın prentam. Senden haber alamayım, canınımın aramayım. Beklerimde sanıp buldum yürekten. Siz atmış tanrımın akar hanım. Şekillere gidip kaldı anam canım. Sağımdanın faydası yok sağımdanın. Aranmadım yanım aranmadım. Siz atmış sağlarımdan akar kanım. Şekillere gidip kaldı anam canım. Sağımdanın faydası yok sağımdanın. Aranmadım yanım aranmadım. Kara kara gözler kara, yürekten dolu yara. Yıllar gider yıllar yana, cana cana cana. Kara kara gözler kara kara, yürekten dolu yara yara. Yıllar öder yıllar yana yana, cana cana cana. Siz atmış tanrımdan akar kanım. Şekillere gidip kaldı anam canım. Sağımdanın faydası yok sağımdanın. Aranmadım yanım aranmadım. Siz atmış tanrımdan akar kanım. Şekillere gidip kaldı anam canım. Sağımdanın faydası yok sağımdanın. Aranmadım yanım aranmadım. Siz atmış tanrımdan akar kanım. Şekillere gidip kaldı anam canım. Sağımdanın faydası yok sağımdanın.
Thank you.